Aynı kunlarda xalq deputatları Ellikqal'a tumani kengashi deputatları tomonidan hududlarda turli tadbir va uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Jumladan xalq deputatları Ellikqal'a tumani kengashi deputati ETV telekanali rahbari Guliston Rajabova tumanning Ayozqal'a ovul fuqarolari yig'inida joylashgan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 38-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida mahalladagi hokim yordamchisi, yoshlar yetakchilari va mahalla raisi hamrohligida mahalla aholisi bilan uchrashdi. Hududning faollari va shu yerlik aholi ishtirok etgan ushbu uchrashuvni o'tkazishdan asosiy maqsad aholining ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, aholini qiynayotgan mavjud muammolarni o'rganish va imkon qadar bartaraf qilishdir. Sayyor qabulda xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashi deputati ETV telekanali rahbari Guliston Rajabova inson manfaatlarini ta'minlash uchun avvalo odamlar bilan, xalq bilan muloqot qilish, ularning hayotiy muammo va ehtiyojlarini yaxshi bilish alohida ahamiyat kasb etishi, aholini ijtimoiy himoya qilish, yoshlar va ayollarga ijtimoiy huquqiy yordam berish, ularni bilim va kasb o'rganishga ishtiyoqi bo'lgan ishsiz yoshlar va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bugunning dolzarb masalalaridan biri ekanligini alohida ta'kidladi. Albatta hech bir muammo o'z-o'zidan paydo bo'lmagan va o'z-o'zidan hal bo'lib qolmaydi. Sayyor qabulda dastlab ko'tarilgan masalalarning biri bu aholini ichimlik suvi va tomorqa suviga bo'lgan ehtiyoji bo'ldi. Shuningdek, sayyor qabulda Gulchira Sadiqova ham 6 yoshli nabirasida yurak xastaligi bo'lganligi sababli yordam so'rab murojaat qildi. Ayolning murojaati shu kunning o'zida tegishli tartibda o'rganib chiqilib, tuman tibbiyot birlashmasi bilan birgalikda unga kerakli tibbiy yordamlar ko'rsatilishi nazoratga olindi. Sayyor qabulda aholi tarafidan ko'tarilgan masalalardan yana biri bu fuqarolik pasporti bilan bog'liq bo'lgan masalalardir. Xususan, mahallada istiqomat qiluvchi 82 yoshli Pardagul Rajabovaning fuqarolik pasporti baxtsiz hodisa tufayli yonib ketgan. Fuqaro esa necha yillardan beri uni qayta olishga imkoni bo'lmagan. O'tkazilgan sayyor qabulda ko'tarilgan ushbu masala qisqa muddatlarda o'rganib chiqilishi uchun inobatga olindi. Qabul davomida aholi tomonidan kelib tushgan 6 ta murojaatlar o'rganib chiqilib, ularning yechimi yuzasidan aholiga tegishli tushuntirishlar berildi. Yechimi vaqt talab qiladigan aksariyat masalalar esa qisqa muddatlarda o'rganib chiqilishi ta'kidlandi. Huquq asosi bor chiqar atkaz etishi. Balkim rostdan ham netib o'tirgan chiqar, ko'ramiz uni. Ammo deputatning tashrifi bu bilan yakunlanmadi. Murojaatlarga oydinlik kiritish maqsadida Pardagul Rajabova istiqomat qiladigan xonadonda ham bo'lib, oila a'zolari bilan suhbatlashdi. Ma'lum bo'lishicha, ayaning nogironligi ham mavjud, biroq unda fuqarolik pasporti bo'lmaganligi sabab u na qariyalik, na nogironlik nafaqasini olmaydi. Oilaning yashash sharoitini esa sharhlash shart emas bizningcha. Mazkur holat va murojaat yuzasidan o'rganish ishlari olib borilib, yaqin kunlar ichida masala ijobiy hal qilinadigan bo'ldi.